Assalomu alaykum yurtimiz a'zolari, qadrli do'stlar. Mana bugun xudo xohlasa qishki sezonimizga kabinali benzinli mototsikllarimiz kirib keldi do'stlar. Hamma rangidan bor, ko'k, qizil, yashil va yangi ranglardan qilib beramiz. Kabinamiz tuzilishi oldi faralar shu holatda bo'ladi do'stlar. Bir qator so'ragan akukalarimizga. Xo'p, ichki tomonlari do'stlar. Mana Damazning bokovoy oynalaridan. Hammasi joy-joyida do'stlar. Kolonkalarimiz, tarpetkalarimiz temirdan. Qishki sezonga juda qulay do'stlar. Faqat ikkita yonida eshigi yo'q. Shu holatda kabinalarimiz отдельный ham sotiladi do'stlar. Stanovka bo'lsa, stanovka holatda kelishamiz. Dostavka qilib beramiz do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib zakaz bersalaringiz bo'ladi. Mana bunaqa elektrichka mototsikllarimiz ham har xil turidan bor do'stlar. Benzinli turidan ham bor, ikki oyoqli mototsiklimizda. Elektrichka mototsikl turidan ham bor elektrichkalardan. Mana keyin elektrichkaga o'xshaydi, lekin benzinli do'stlar. 1 tonna yukka moslashgan o'sha 3 litr rasxodli. Qo'shcha kabina so'ragan akalarimizga mana dubl kabina deydi do'stlar, qo'shcha kabina. Xo'p, 400 kilo yukni bemalol oladi shu holatda. 4 kishiga moslashgan mana. Shunaqa ko'rinishda. Manzilimiz Jizzax viloyati do'stlar. Allorol tumani. Mikrokreditni ro'parasida do'stlar. Yonida. Bu tomonda ishonch magazinimiz. Dastavkalarimiz bor, kreditga, naqdga, prechisleniyaga do'stlar. Zakaz bersalaringiz bemalol xudo xolosa qilib beramiz. Через локация доставка хабарамыз, достар. Jizzax Hunji Moto салонудан, достар. Мана бу томонда байкка ўхшаш электричкаларимиздан ҳам келган, достар. Жуда бақувват кўринишидан ўзи билинб турибди мана, достар. Faralari mana shunaqa. Ko'rib turgan akukalarimizdan like bosib qo'yishlaringizni so'raymiz do'stlar. Obuna bo'lib qo'yingizlar, xudo xolasa zapchas masalasi bo'yicha ham bemalol dastavka qilib bera olamiz.